Chechenistonda hukumat ruxsat bermagan qo'shiqni kuylash taqiqlandi. Tafsilotlari bilan Hurmat Bobojon. Checheniston madaniyat vaziri Hoj Boudi Daev ijtimoiy tarmoqlarda yurtdoshlari tomonidan mashhur bo'lib ketgan chechen pop xonandalariga hukumatning ruxsatisiz qo'shiq kuylash va konsert berishni taqiqladi. Daevning musiqachilar bilan bo'lib o'tgan uchrashuvi haqidagi lavha Chechenistonning davlatga tegishli Grozniy teleradio kompaniyasida namoyish qilindi. Amaldorning so'zlariga qaraganda, chechen xonandalari duch kelgan joyda va har qanday qo'shiqni kuylashlari kerak emas, chunki respublikada ota, hukumat va qonun bor. Lavhada ta'kidlanishicha, so'nggi vaqtlarda YouTube chechen urf-odatlari va an'analarini chetlab o'tib, keng omma oldida chiqish qilayotgan o'zini artist deb hisoblovchilar uchun maydonga aylanib qoldi. Shu bilan birga an'anaviy chechen ansambllari va ijrochilari jahonning turli burchaklarida chechen madaniyati go'zalligini namoyon qilayotgani bu respublika madaniyat vazirligining ko'p yillik mehnati samarasidir. Grozniy jurnalistining so'zlariga qaraganda, aynan vazirlik tomonidan tashkil etilgan mexanizm tufayli chechen usuli saqlab qolingan, unda ortiqcha biror bir narsa yo'q. Bugungi kunda Checheniston artistlari bu qat'iy libos va kamtarona ijrodir. O'zini havaskor artistlar deb ataluvchilar esa Checheniston Respublikasida o'rnatilgan me'yorlar doirasidan chiqib ketishgan, deydi kadr ortidan telejurnalist. Shundan so'ng madaniyat vaziri Daev o'zining xonasida pop ijrochilardan birining ishtirokidagi klipni tomosha qiladi va bu klipda birorta ham so'z yo'qligini, birorta ham naqorat yo'qligini ta'kidlaydi. Amaldorning aytishicha, agar kimdir artist bo'lmoqchi bo'lsa, unda albatta Madaniyat vazirligi qoshidagi maxsus komissiya tomonidan tasdiqlangan repertuar bo'lishi kerak. Bu komissiya Checheniston rahbari Ramzon Qodirov topshirig'iga ko'ra tashkil etilgan va qo'shiq musiqasi va so'zlari chechen madaniyatiga mos kelishini tekshiradi. Shundan keyingina, ya'ni bu komissiya tomonidan rasman ma'qullanganidan so'nggina qo'shiq xalq hukmiga havola qilinishi mumkin. Va nihoyat Daevning xonasida qo'shiqlari madaniyat vaziriga yoqmagan ijrochilar Ayub Baharatov, Imon Timur Bulatova, Xava Elmurzayeva, Makka Damayeva, Xava Ustarxanova va Zareta Magomedovalar paydo bo'ladi. Ular o'rtasidagi suhbat chechen tilida bo'lib o'tadi. Kavkaz Reali saytining tarjimasiga ko'ra, Daevning aytishicha, xonandalar o'z qo'shiqlarini munosib ijro etmayaptilar, chunki ularda musiqa haqida tasavvur yo'q. Ularning Checheniston tashqarisida va to'ylardagi chiqishlarini Daev sharmandalik deb atadi. Shuningdek, madaniyat vaziri duch kelgan joyda va og'zaki kelgan qo'shiq kuylanmasligini ta'kidlaydi, chunki respublikaning otasi, hukumati va qonunlari bor. Bu masalada hazillashishga hech kimga yo'l qo'ymaymiz, deydi amaldor. Lavha yakunida taklif qilingan artistlar kameralar qarshisida ko'rinish beradilar va o'z bilganlaricha ijod bilan shug'ullanmaslikka so'z beradilar. O'z navbatida telekanal muxbiri internet artistlarini fosh qilish ishlari davom etishini ta'kidladi.